السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة السلام الله. عليكم. عندي سكي يا حشمسوس. رحمت كم بو؟ مين كم محمد؟ كم أتيز اسمه نما؟ نسبيز كم؟ كملردن سيز؟ تانشترش بلس مو؟ مسلمان آدابگی کورا قناع تانشترش انسان وزنا؟ بلم اکم تانشترین کم سیز؟ من اوزه اندجان دم من خب اساسی ددم عبدالله تمام من محمد محمد اوزبکی خب سوال برم اکیدم سیز منگه جواب برسیزم سلاش بلس دکه قانو بسم الله این دکه این دکه Hazır bir tane vardı. Aşağıken bizge havariç cehennemde itilersen de yaptı da. Ha, burasından şuna kalmışsınız. Şimdi açıkçası çıkmasın biz aldın küçük neligimizde 5 yaşımızda Saudi'ye çıkmamızda. Saudi Arabistan var ki. Medine Mekke. Bilesin mi? Aşağıda çıkmamız. Ya bundan iki gün Mekke geldi. Bu Pakistan'a geldi. Bu yerde cihat diyen bir tane nesne var ki. Ne mi var? Cihat. Hop. Aşet'te az günde cihat kılıp yürüdüm. Muhammed Tahir Faruk tanesi mi? Tahir Can. Taneyim ben. Tanesi mi ki? Taneyim ben. Ha? Ha? Ha. Aşilerden yürüdü 7 yıl. Ondan sonra çıkıp İran'a geldi. İran'dan Türkiye. Türkiye'den sonra yana Suriye'ye geldi. Yani Suriye'de yürüp resmiye Andijan'dan çıkan mı uzun? Yine biz birinci Uzbekistan'dan çıkanımızda Uzbekistan hükümeti var ki ayke. Bizge nime cönet vardı mesela internetke video kino kalıp video çıkarı vardı. Onlar bize ismini ayetip o yüzden Allah'a olan Körgen dursuz internette. Bu vatan hainlerde çıkar var yani ki bitti video. Yani Körgen misin derken? Yok yok, korkma gelmem. Aşını çıkar vardı. Şimdi bu ayakkabıyla yaklaşık oldu. Bilgime kayıttan çıktım, yani kayıttan çıktım ya da. Bir gün yaklaşık oldu. Bir kettir beni cehennemde itler havariç sen dedim. Ya ettim kanaka havariç merkem ya. Hiç kanaka Müslüman öldürmeyen bu sana. Alhamdülillah. Kanımı Müslümanlar, kolu Müslümanlar kanıya boyulmayan bu sefer. Dedim ki sizi nimeyizi cönet vardı menge. Şimdi bir soru cönet, soru nimeyi maçıydım. Hop, soru birin. Mesela et maçıydım, sizi uruş çönmez fakat soru cevap da indi eke. Soru birin. Nimeyi çönmez. He, tamam inşallah. Birincisi, Şimdi biz meşe cihat geçtik, meşe doğru mu demek istedim eke? Meşe Allah yolda cihat diyen nime var ki aşağıda çıktı Allah yolda. Doğru mu? Meşe doğru mu? Kim bilen cihat kılıyordu hazır? Hazır, şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrede Yahudi, Nasaralar ile can kıyın, doğru mu? Kim bilen cihat kılıyordu hazır? Biz hazır aldığımızda Rus var. Rus Hristiyan. Doğru mu eke? Yo, siz Şimdi hazır kim bilen geldi. Kim bilen cihat kılıyapsız hazır? Rus Şia. Şia bilen Rusla. Rus bilen Şia. Qana qilib kat qana qilib Rus bilen Şia bilen cihat kılasız? Qana qilib? Endi eke, qarang. Halab tanıyorsun mu? Halab degan joy bor. Ha, taniyman. Suriyada Halab degan. Tanıyorsun mu? Taniyman. Bilesin mi? Yurtta Hizbullah degan yani Hizb-i Şeytan. Lübnan'ın Şiyeler var. Ya Ali ya Ali de can kıladı. Müslümanlar da rasa kanın tökken. Yani. Şimdi Lazıkaya taraf var. Tanesi mi? Silahsı mı? Lazıkaya. Bu yerde Rus var. Şimdi iki taraf diyen uğramız. Çünkü uğramazsa ula bizi uğrup yok taşıdı. Biz az güne arkaya kayıttı. Müslümanlar da nimahiyerliğini gördü. Siz qaysi jamoadansiz? Jamoadansiz. Ha? Siz qaysi jamoadansiz? Katibadanmisiz? Ha, aka, o'zim aslida o'zim bir jamoatim bor. Hayot tahrir islom degan bitta birlik bor, bilasizmi aka? Bilaman. Ashni
İdlib'de bir chettasidagi bitta qo'liman. Muhojir o'zbek. Ashuncha men sizdan so'rayapman. Akajonim? Jihodni ta'rifini bilasizmi? Bilaman aka. Ayting, nima jihodni ta'rifi? Qaysi? Jihodni ta'rifini ayting, nima jihod? Shar'iy istilohini ayting. Tushunmadim aka, sal ovoz sal yaxshi kelmayapti-da. Jihodning shar'iy istilohini ayting, nima jihod? Jihod shar'iy istilohimi? Aha. Aka, men sizga bitta narsa aytaymi? Yo, menga bitta narsa aytmang. Menga bitta narsa aytmang. Jihodni shar'iy istilohini ayting. Qaysi shar'iy istiloh? Shar'iy payg'ambar sallallohu alayhi vasallam joriy qilgan shariatga ko'ra jihodni istilohini ayting. Nima jihod? Ha. Ya'ni jihod masalan men sizga aytay, masalan masalan kofirlar, to'g'rimi? Masalan bizga qarshi, bizga shuna qilib tushuntirdi ustozimiz. Kim ustozingiz? Tushuntirib men ham sizga Abu Hasan. Kim u Abu Hasan? Hasan Iroqiy. Anisin? Iroqlik. Hasan Iroqiy tanimasiz kerak. Tanimayman. Iroqlik bizga shuna qilib bizga shuna qilib tushuntirdi. Chunki biz jihodda nima bo'lganimiz uchun aytdiki, kofirlar musulmonlarni tarafiga hujum qilsa bizga jihod farz ayn bo'ladi. Yo'q, men jihodni farz aynligini so'ramayapman. Jihodning shar'iy istilohi, lug'at va shar'an istilohini menga aytib bering. Nima u? Istiloh nimaligini bilmayman endi aka. Istiloh bu Saudiyada yurdim deyapsiz. Abu Hasan degan Iroqiyni shogirdiman deyapsiz. Nimaga bilmaysiz? Istilohini ishlatilishi shariatga ko'ra jihod deganda nima tushuniladi? Ha, jihod deganda masalan, jihod deganda ta'rifi bo'ladi har bir narsani. Lug'aviy, urfiy ta'rifi bo'ladi-yu, shar'iy, istilohiy ta'rifi bo'ladi. Nima u? Dushmanga qarshi jang degani deb turib bizga ustoz tushuntirdi. Yo'q, qatan. Qani, voy, oyatda, hadisda shu gap bormi? Dushmanga qarshi jang degan. Bor aka. Masalan. Ha. Masalan. Endi ayti. Payg'ambarimizdan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytgan, to'g'rimi? Siz savolga tushunmayapsiz shekilli. Siz savolga tushunmayapsiz shekilli. Gapni aylantiryapsiz, yosh bolalik qilyapsiz. Ovozingiz yaxshi kelmayapti aka, ovozingiz yaxshi kelmayapti. Shuncha aytyapman. Ovozim juda yaxshi bo'lyapti. Yaxshi eshityapsiz. Yana qaytadan so'rayapman sizga. Jihod shar'iy istilohi nima? Shariatga ko'ra jihod nima? Jihod dushmanga qarshi jang deydi. Bizga shunaqa deb tushuntirdi. Shu tushuntirganiga qanoat hosil qildingizmi? Nima? Shu tushuntirganiga qanoat hosil qildingizmi? Shu to'g'rimi shu? Dushmanga qarshi jang deganimi? Jihod degani. Vallohi biz ustozdan so'radi, aytdi, boshqa nimalari ham bor, men sizlarga uni aytmayman. O'zingizlar o'rgan olinglar dedi. Biz aytdik, tamam, mana mana shuni nima qilsanglar yetadi sizlarga dedi. Nimaga? Nimaga qarshi jang deganmiz? Nimaga siz gapdan narsani tushuntirib, mashinga tushunsang bo'ldi, qolgan narsaga kallangni tiqma, biz aytganini qilasan desa, nima siz ergashib ketaverasizmi? Sizda aql yo'qmi? Yo'q, una yo'q, unaqa demadi. Sizga savol, jihod nima degani? Dushmanga qarshi jang degan. Qani qatta kim aytibdi shunaqa deb? Jihod degani lug'atda dushmanga qarshi jang. Jang deganda qitol aytadi arablarda. Qur'onda ham qitol, kutiba alaykumul qital kelgan. Sizga men jihodni aytayapman. Jihod. Jihod nima jihod? Lug'atda nima jihod? Biz ustozimiz Misrda 10 yil o'qigan, kelib turib siz nima mutaassibmisiz? Siz ustozim, ustozim deb mutaassibmisiz? O'zingizning aqidangiz yo'qmi? Bor. Ha, nima jihod nima degani? O'zingiz ayting menga. Jihod degani dushmanga qarshi jang degani. Qanaqa, kim aytgan bu? Deb bilamiz. Yo, sizni bilishingiz emas-ku, shariatga ko'ra so'rayapman men. Qur'onda vajahiduhum bihi jihadan kabira degan. O'shatdagi vajahiduhum bihi jihadan kabira degan jihod dushmanga qarshi jangmi shu? Yo, astag'firullah aka. Ha. Aka, to'g'risini aytaymi? To'g'ri. Bilmaysizmi? Yo,
siz menga jihodni nimasini ayting. Siz menga sizga jihod dushmanga qarshi jang deganimdan keyin vallohu alam men bilolmayman, siz ilmli bir akamsiz, to'g'rimi? Siz menga endi shu jihod nimasini nima qilib qo'yinda aka? Jihod lug'atda harakat degani. Harakat. Harakat qildi, harakat qiladi, jiddiy jahd qildi ma'nolarini beradi lug'atda. Istilohda? Tamam. Istilohda ishlatilishlikda al jihad badlul aqsal juhdi linaylil murod. Tushundingizmi? Tushundim aka. Nima degan ekan? Jihad degani jahid, yujahid degani harakat degani ekan. To'g'rimi aka? Xo'p, istilohda nima ekan? Harakat. Istilohda nima ekan? Tushunmadim. Istilohda nima ekan? Istilohda? Siz ayting. Aytdim mana badlul aqsal juhdi linaylil murod. Nima ekan? Nima? Bahdil. Bazlul, bazlul. Arabcha aytasiz, men arabchan. Ha. Arabcha. Bazlul. Badlul aqsal juhdi. Bazlul aqsal juhdi. Badlul aqsal juhdi linaylil murod. Badlul aqsal mushid linaylil murod. Ha. Nima ekan? Unda ekan. Chiqal. Badlul aqsal murodi juhdi linaylil juhdi linaylil murod. Linaylil murod. Ha. Nima ekan? Jazakumullah khairan. Nima ekan ya'ni? Aka hozir sizga aytayman, men hozir yozib olaman telefondan. Mayli. Buni o'tdik endi. Xo'p, endi siz jihod qilyapman deyapsiz endi, to'g'rimi? Men Alloh yo'lida jihod qilyapman deyapsiz. Siz jihodni lug'atini bilmasakansiz, jihodni istilohiy ta'rifini bilmayapsiz ekan. Sizni demak, jihod qilyapsan deb sizni kimlardir qurbon qilishayotganligini sezyapsizmi? Sezyapsizmi? Siz bilmaysiz. Masalan, lug'atni bilmaysiz, ma'noni bilmaysiz. Siz ustozim degan odam sizga sizlar jihod qilyapsizlar, Alloh yo'lida jang qilyapsizlar deb qo'lingizga qurol berib, o'zini maqsadlari yo'lida ishlatayotgan bo'lib chiqyapti. To'g'rimi? Chunki siz bilmayapsiz, nima qilyotganingizni bilmayapsiz. Sizga jihod qilyapsan deb kimdir aytgan, men jihod qilyotgan ekanman deb qo'lingizga qurol olib yuribsiz. Kimga qarshi urushyapsan desa, rusga, shiyaga deyapsiz. Lekin o'sha siz aytayotgan tahrir IŞİD bilan urushdi. Endi sizga savol. Siz qilayotgan ishingizni lug'atini, bajarayotgan faoliyatingizni istilohini bilmasdan turib, qanaqasiga o'sha ishni qilyapman deb ishonch bilan ayta olasiz? Aqidani o'qiganmisiz? Ha. Aqida nima bilan sobit bo'ladi? Tushunmadim. Aqida nima bilan sobit bo'ladi? Imom bilan. Yo'q, aqida qanday dalil bilan sobit bo'ladi? Shar'iy dalil bilan. Yo'q, shar'iy dalil gap bo'lishi mumkin emas. Shar'iy dalilni turlari bor. Zonniy dalil bor, qat'iy dalil bor. Qanday dalil bilan aqida sobit bo'ladi? Qaysi qanday dalil bilan? Aka, biz bunchalik sizlarga o'xshab bunchalik ilm o'qimaganmiz. Masalan, mana shu Suriyada, Shamda bitta narsa aytay sizga. Muhammad. 100, masalan, 100. Muhammad, men sizga savol beryapman. Siz jihod kalimasini aniq bilmayapsiz, istilohini aniq bilmayapsiz. Ya'ni zon, gumonda, gumon bilan sizga o'rgatilgan gapni gapirib, o'sha bilan jihod qilyapman deb da'vo qilyapsiz. Bu da'vo, bu haqiqat emas. Da'vo qilyapsiz. Men sizga aytayapman, aqida qanday dalil bilan sobit bo'ladi? Bilmasangiz, bilmadim deyavering, uyalmang. Bilmadim. Aqida qat'iy dalil bilan sobit bo'ladi. Qat'iy dalil bilan, zonli dalil bilan aqida sobit bo'lmaydi. Qat'iy dalil deganda u rivoyati mutawotir bo'lish kerak. Subuti mutawotir, dalolati qat'iy bo'lish kerak. Ya'ni siz nimaga ishonayotganingizga aniq o'zingizda ishonch bo'lish kerak. Domlam aytdi, Alloh bitta ekan, domlam aytgan bo'yicha Alloh bitta ekan desangiz, aqida sobit bo'lmaydi. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Tushundim. Endi
siz hozir qilayotgan ishingiz, o'zingizda ilm yo'q. Yoshsiz, nima qilayotganingizni bilmaysiz. Domlam aytdiman, jihod qilyapman deb gumonga ergashyapsiz. Siz aytayotgan narsa u jihod emas, siz aytayotgan narsa u xavorijiylikni ilk qadami bo'lib chiqib qolsa, ertaga qanday javob berasiz? Butun boshli umringizni isrof qilyapgan bo'lsangiz. Chunki sizda qat'iy emas-da. Sizga jihod qilyapsan deb o'rgatishyapti, taqlid bilan ketyapsiz jihod qilyapman ekan deb. Lekin aqida bunga o'xshagan narsalar qat'iy dalil bilan sobit bo'lishi kerak. Jihodni kim e'lon qiladi? U alohida mavzu. Jihod kalimasidagi urush matni qachon sobit bo'ladi? Bular alohida mavzular. Endi siz hozir boshqa odamlarga ham messenjerda yozib, sizlarni jihodga chaqiraman, biz Allohni sherlarimiz deb bunaqa gaplarni gapirib yurishingiz, birinchidan islomni shaniga nisbatan sizni hozirgi gaplaringizni men hammasini yozib olyapman. Sizga o'xshagan shu yo'ldan adashib qolgan birovning gapiga tushib, nima qilishini bilmasdan birovning qo'lida qo'g'irchoq bo'layotganlarni ibrati sifatida men post qo'yaman. Ya'ni aytamanki, mana musulmonchilikni bilmaydi, shariatni tushunmaydi, lug'atni anglamaydi, lekin jihod qilyapman deb birovlarning qo'lida qo'g'irchoq bo'lib yuribdi. Deyman. Shundan siz ibrat olishingiz kerak, ko'zingizni ochishingiz kerak. Kim sizni yo'naltiryapti? Kim sizni qurbon qilyapti? Ko'zni ochib bilish kerak. Onangiz bormilar? Onam bor. Dadangiz bormilar? Yo'q, shahid bo'ldi. Onangiz ham shu muhojiratdami? Yo'q. Qattiq. Onangiz bilan bog'laning, hamma ishlarni tashlangda onangiz oldiga qayting. Qilayotgan ishingiz jinoyat, shar'iy nuqtai nazardan ham. Nimaga? Endi tamam. Chunki bilmayapsiz-ku nima qilayotganingizni. Tamam. Endi O'zbekistonga qaytib ketaymi? Endi uni bilmadim. O'zbekistonga qaytib kelsangiz, qo'lingiz qonga botgan bo'lsa, bu yerda sizga qamashadi. Agar qo'lingiz qonga botmagan bo'lsa, onangiz oldiga kelib, necha kir yosh nechida hozir? 14. Lekin o'zimizda bir jamoat bor. Lekin men bu yerga o'zimni xohishim bilan kelganman. Chunki g'otada musulmonlar shahid bo'lyapti, men aytdim, men Turkiyada qalbim rohat, vallohi o'tira olmayman. Ilmim bo'lsa ham bo'lmasa ham kelib turib bu musulmonlarga yordam berib, assalom aytgan musulmonni do'sti, musulmonni kofirlarga nima qilib qo'ymaydi deb turib aytgan. O'zi sizlar ham bilasizlar. Yo'q, uni aytganlarga gap yo'q, lekin siz musulmonga yordam beraman deb musulmonlarga zarar berayotgan bo'lsangiz, o'zingiz bilmasdan. Yo'q. Nima bilmayapsiz-ku? Buni bilmayapsiz-u? Bilmayapsiz-u hozir siz? Oddiy o'zingizni faoliyatingizni lug'atini, u faoliyatingizni istilohini bilmayapsiz. Nima qilyapganingizni bilmayapsiz to'g'rirog'i. 14 yoshli bolasiz. Hali sizda ilm ham shakllanmagan, aqida ham sobit emas. Endi gap eshiting. Endi siz men musulmonlarga yordam beryapman deb borib, bitta jamoaga qo'shilib, butun boshli musulmonlarni nomini qora qilishlik uchun orqadan moliyalashtirilayotgan siyosiy o'yinlar bilan islomni mana shunaqangi qonxo'rlar dini qilib ko'rsatishga xizmat qilyapgan bo'lsangizchi? Yo, astagfirullah, biz bu yoqqa inshaalloh biz Suriyada osiy xilofat tiklaymiz. Bizning maqsadimiz ilohiy kalimatulloh. Allohni shu Qur'oni kitob, ya'ni Qur'oni Karimda butun dunyoga tarqatib xilofat degan nimani o'rnatish. Muhammad. Ishimiz boshqa ish narsami? Muhammad. Nima? Amal Allohni nazdida maqbul bo'lish uchun nechta shart topilishi kerak amalda? Shunmadim. Amalni Alloh nazdida qabul bo'lishligi uchun nechta shart topilishi kerak? Allohning nazdida qabul bo'lishligi uchun nechta shart topilishi kerak? Qanaqa aka bilasizmi, esdan chiqdi bu. Esdan chiqdi? Ha. Qanaqasiga siz hozir qanaqasiga esingizdan chiqadi? Siz qilayotgan amalingizni Alloh qabul qilishi uchun topilishi kerak bo'lgan shartlarni bilmasdan qanaqa qilib amal qilyapsiz? Nima amal qilyapsiz hozir? Alloh qabul qiladimi qilayotgan amalingizni? Qabul qiladi. Shart. Menga qarang, to'xtang. Savolga javob bering aylanmasdan.
siz yosh bolasiz, sizga nasihat qilyapman musulmon birodar sifatida. Siz meni musulmon akam deyapsiz. Men sizga, men sizga gaplayotgan gaplarimni yozmay turing. U boshqa telefonlarga yozib, internetga chiqarib yubormay, o'zi meni amniyatim bor. Amniyat bilan zo'rg'a yuribman. Tamam? Yo, men yo, buni chiqaraman men, chunki sizni hozirgi holatingiz butun boshli musulmonlarga ibrat. Yo, yo. Chiqarma, agar chiqarsiz qiyomatda yomon bo'lishi mumkin. Sizdan vallohlam so'rashim mumkin deyapman, chiqarmang. Nimaga so'raysiz? Siz agar tavba qilsangiz, tavba qilib, tezda onangiz oldiga qaytsangiz, qilgan ishlaringizni hammasini e'tirof qilsangiz, bo'ldi, men onam oldiga qaytdim. Mana onam, onamni oldidaman, qilgan ishlarimdan pushaymonman. Bo'ldi, endi ilm o'qiyman, Qur'on yodlayman, musulmonlarga ilmiy asosda xizmat qilaman, ustoz ushlayman desangiz, kelsangiz, men Turkiyada sizga dars beradigan yaxshi ahli ilmlarni aytaman. Shunaqa qilsangiz chiqarmayman. Tamam. Qancha muhlatda siz menga tavba qilib, uyingizga qaytib kelib, onangiz oldidan telefon qilasiz? Qancha muhlatda? Aka, hozir betta yo'l yo'q. Orqaga qayta olmaysizmi? Qayta olmayman. Bor, aka, aytaman necha ming dollar. Tüptüz yol var, Babul Hava diye. 3500 dolar. Tamam. Hı. Bitti yol var, 2000 dolar. Hı. Yani bunca umumdan pul, vallahi mende ozu meşette 600 dolarım var, başka pulum yok. Ya hareket kılın, ne mi bu seyem? Sizde hayatınız otta söz konusu. Siz hareket kılın, ben sizge muhlat beremen. 10 gün yetadı mı? Aka, vallohi ham 10 kunda chiqmasak kerak. 20 kun yetadimi? Ha, inshaalloh chiqaman. Tavba qiling, hozirdan e'tirof qiling, qilayotgan ishingiz, bosayotgan qadamingiz juda ham og'ir, onangizga ham, boshqa musulmonlarga ham zarar yetkazadigan yo'l. Hozir siz tavba qiling. Sizning gaplaringizni hammasini yozib oldim. Men buni qo'ymasdan turaman. Men tash qilib hammasini yig'ib tayyorlab turaman. 20 kunda menga aloqaga chiqing. Bo'ldi, qaytib keldim Turkiyada man, onamni oldidaman deb onangiz menga telefon qilsin. Tushundingiz? Allohga omonat, ehtiyot bo'ling. Hozir. Onam sizga telefonmi qilsin? Ha, onangiz oldidan telefon qiling. Onangiz haqiqatda o'g'lim qaytib keldi mana deganini men eshitayin. Tamam. Bo'pti. Bundan keyin chiqarmaysiz-a? Yo'q, chiqarmayman shunda. Ha. So'zmi? Va'dami? Ha, va'da. Tamam. Bo'pti. Kelishdingmi? Bo'pti, kelishdik. Assalomu alaykum. Xo'p. Alloh keramasiz. Allohga omonat, ehtiyot bo'ling, xo'p. Ha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom.